Yo, what's up, negrlar, qalaysizlar? Obunalarga ko'rishib qo'yishingizni chiqmasin, video boshlanishdan oldin. Hop, bugun biz World Block Craft o'yin o'ynaymiz. Xo'sh, tezroq bo'laylik, tezroq bo'laylik, zerikib ketdim. Play game, Miss World ga bosamiz. Tayyor, bittagina temirim bor. Sif. Eshitinglar, eshitinglar. Obuna va like bosib qo'yinglar. Eshitinglar. Shunaqa darajada katta uy qurmoqchiman. Uy qaralik. Shunaqa qilamanki, uyim qurmoqchi edim o'tgan qismda. O'sha uyimni osmonga ko'tarishdan tashqari ozgina ko'taraman, ko'p katta emas. O'sha ko'tarib turib katta uy quraman. O'shani ustida o'zimni haykalimni quraman. Shaklini o'zi birga bir kopiyasi emas, ko'rinishi. Shakli. Kechasi bilan to'yga chiqsam umuman bo'ladi uxlab. Xo'p, undan oldin menga qo'y kerak. Qo'y, qanisan, xun oldida yurma, bax kel, seni o'ldirishim kerak. Xo'p, bax kelaman hozir. Nima qochsan endi? Bu yoqqa kel, o'sha qochganing uchun o'ldiraman endi. O'ldi. Bechora qo'y. Men nima ayb qilgandim deb o'lib ketdi. Bu yerda sigirlar olami bor ekan-ku, hammasini o'ldiraman. Bu yoqqa sizlarni kabob qilishim kerak. Menga keraksizlar. Bitta joyda tur, bitta joyda og'rimaydi. Ikkitonagina zarb to'lasizlar. Yaxshi, qo'limni urib ekanman. Unda battar og'risdi-ya. Yuguring degan bor, momo deb yuraverasan odam baqay. Miyang hech narsani tushunmaydi. Qayoqqa ketmoqchi edi? O'sha yerda tur. Hop. Tez, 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 короче. Hop. Neydi bitta qo'y ko'rdim mana shu yerda. Ko'zam almas bo'lishi kerak. Deydi-yu. Uni ko'rish uchun yaxshilab kirish kerak. Yaxshilab. Ko'z almas bo'lishi kerak deydi-yu. Bu videoda ana o'tgan videolarga o'xshab ukam bilan birga temir topsak uni ko'paytirib yurmaymiz. Agar daraxt chopib ukam mana shunaqa ko'paytirganda ukam hozir qo'shib daraxtlarni ko'paytirib uy qurgan bo'laverasdim. Unaqa qilmayman bunda. Halol o'yin o'ynaymiz. Halol. It's halol deydi-yu, shunaqa o'yin o'ynaymiz. Voy, voy, 99 tadan ham ketibdi. Voy, yetib ortadi bizga. Sog' bo'ling, salomat bo'ling deydi. Tez tezlik bilan bosamiz. Hozir ovozini pasaytirib qo'ymasam bunday qilib sizlarga. Ana endi yetarli. Ovozi chik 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 qilaverib asabga buzmaydi-da. Zerikib ketdim. Obuna like bosib qo'ying. Keyingi video bundan bir bu o'tgan videoda 5 ta so'rovdim. Bu videoda bo'pti 5 ta emas endi 4 ta qiynalib ketmadi. Tezroq video ham chiqishi kerak-ku. Chichib qo'ydim, mayli. Ana endi yana ozgina daraxt choparkanmiz. Ozgina, yo'q, sozgina. Yaxshilab qarash kerak, yaxshilab. Ko'z almas bo'lish kerak. Mana shu bir 5 ta daraxt chopsang yetadi. Uxlab deydigan odam yo'qda. To'g'rimi? Uxlab borsam biladi yo'q, nima chopdim hozir men. Mana Uxlab borsam bo'ladi. Nima qo'ylarni o'ldirdim sigirlar bilan azoblab ikkalasini. Bom. Leave bed. Yotoqdan chiqish o'zbekchasiga o'girsak. Hop, soat 1 bo'pti mana. 7:52 bo'pti. 8 minutdan keyin videoni to'xtataman. Bu video o'tgan videoda ozgina uzunroq bo'ladi. Arvohlar. Yana bitta meni kanalim bor, unga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Faqat u BV haqida, Minecraft o'yinlar haqida emas. Anchadan beri video qo'ymadim unga. Yaqinda qo'yib qo'yaman agar shu ozgina Wi-Fi ishlab ketib qolsa. Ustash kerak, to'g'irlash kerak uni. Jitil. Boltam sindi. Deyish kerak? Yo'q. Bunda demayman. Deydigan odam yo'q. Bundan oldin 26 ta daraxtim bo'lsa, mana bu yerga 4ga 4 emas, 2ga bunday qilib 4 talik chiqamiz, o'tirib olmaymiz. Tas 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 tas. Bunday qilib o'tirib olib ham sakrasa bo'ladi. Bir blok pastga tushamiz. Qo'yib bitdi. Zerikib o'laman. Shuncha balandlik yetadi, o'tir. Ana endi yerga eson-omon tushsam bo'ldi. Dadam. Tam, o'ta qo'rqib ketdim, o'laman deb. O'lsam ham hech narsa qilmaydi. Lekin aytib qo'ydim, yana bir marta Minecraftga kirib chiqqanimdan keyin yana kirsam, bundagi hamma narsam yo'q bo'lib ketsa, men o'zi chidolmayman, aytib qo'ydim. O'zimni o'ldiraman deyman hazilda, o'zimni o'ldirmayman. Hozir kerak emasmi, kerak emasmi bilmayman-ku. Mana shunda rosa ko'p qilish kerak. Xo'p, hisoblaymiz. 15 ga 10 bo'lsa, yo'q bo'pti. 15 ga 10 emas, u 15 ga 8. 15 ga 8 hisoblasak, bundan 1 yo'q 10 deydi-ku, 150 ta, 150 ta 3 stakdan ozgina kamroq. Bu yerda voy voy yetib ortadi ham 4 stak, 5 stak bo'lib ketibdi. 6 stak qilaylik shuni. Jijji ko'paytiramiz, 80 bo'pti. 70 ta bo'lsa mana shu. Bo'ldi, yetib ortadi shuncha. Endi ega qanday chiqaman? Chichib qo'ydim. Mayli. Bunday qilaman. Xo'sh, qani 23 tadan 3 tadan bo'lsa hammasida yetib ortadi. Bo'ldi. Tayoq yetmayapti, tayoq. Cha. 50 ta bo'lsa shu 9 ta esa bo'ladi. Bo'ldi. 1,5 stak. 1,5 stakni nima qilaman? Ishlataman, nima qilaman boshqa? Mana shunga tushib ketishim mumkin emas edi. Tushib ketdim yana. Tushiravergan manga. Yaqinda o'laman ham shekilli. Yo, chiqib qo'ydim boru. Qilib qo'ydim hali. Unqa qilib qo'ydim, unqa. Nima hozir men mashina qo'ydim, hozir o'zimga ziyon qilib. Nima qilasiz mashina qo'yib? Yo'q, короче, unda chiq va endi sindir. Unda bo'lmaydi-da. Sekin sinadi. O'tirib ol. Bitta bundan, bitta bundan bunday qilib. Endi bu ikkita tarafdan bunday qilib. Bu chiqish qoldi. Yana shunday azoblanaman. Let's go. Ilm olmoqchi edim. Shu gapni aytishim uchun 3 asr vaqt ketdi. Hozir, короче, bugungi videomiz shu joyda tugadi. O'zi vaqt ham bo'lib qopti. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi qismda ko'rishguncha. Aytganimdek, 40 bugun obunachilar soni 47 ta bo'lganda edi. Bu safar 48 ta bo'lgandan keyin keyingi qism chiqadi va layklar soni bo'pti 4 ta bo'lishi kerak bu safar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi qismda ko'rishguncha. Ko'rishguncha.